Hech qaysi obunachimiz nima qilishmadi. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat sizga. Tilla bolani kutyaptirdingizmi? Kutdingiz a biza? Telefoningiz qani? Obuna bo'lganimni ko'rmoqchisizlar? Obuna bo'lish shartlarimizni bajargan bo'lsangiz, telefon beraman. Agar shunchaki obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, ichidan tanlaysiz. Telefon, pul, uzuk bor. Shartlarimiz, bizni homiylarimizga obuna bo'lishingiz kerak edi. Yoshlarga shartini bilmagan Mana, ekanman-da. obuna bo'lmabsiz, bitta ham obuna bo'lmabsiz. E, man shu shartini bilmabman-da. Nimaga bilmaysiz? Bilmabman, endi obuna bo'lib qo'yaman. Ha, bo'pti. Ana shu sumkamiz ichidan xohlaganingizni tanlaysiz, chiqqani sizniki. Пустой коробка chiqib qolsa, telefon beraman. Hop, ochib, kameraga ko'rsatasiz. Chiqqani sizniki. 50 ming so'm. Agar obuna bo'lish shartlarini bajargan bo'lganingizda, shunchaki telefon berib Ha, man ketadi. o shartini bilmagan ekanman. Bilish kerak edi-da. Yana kelamiz. Bo'ldi. Omadingiz kelib qolsa, yana yutib olasiz. Bo'ldi. Sog' To'xtab bo'ling. turing, xavf qo'yaman. Hech qaysi obunachimiz nima qilishmadi. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat sizga. Xo'p.